qilib, kanalimizga tashlaganmiz, ko'rganlar bo'lsa, mana. O'zlar nima deyapti akalar? Haqiqiy sifat ishqibozlariga. Ikki tish bo'y o'ylaydi akalar. Ikki tish emas bular akalar. 5 oy, 6 oylik qo'zilar bular mana. Elbek bo'ylari ham keyin baland, nihoyatda 75 dan baland bo'y. 75 ingdan keladi. 75. Ashlar uzunligi ham 80-85 chiqaradi uzunlik. Qo'yvoringlar. Soni nechta birinchi parti? Nechta parti kiritamiz degan? 35-da qo'ch. Assalomu alaykum, O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli o'g'ilashlari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlariga hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga payshanba, 16 may 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Tekstilini oldidamiz akalar. Bugungi video syomkamizda sizlarga akalar toza hisori qo'chqor so'raganlarga toza hisori qo'ylarimiz bor ekan. Ashlar do'st sizlarga chiroyli qilib syomka qilib, narxlarini, dastavkalarini, hamma ma'lumotlarni akalar video davomida yoritib berishga harakat qilamiz. Kanalimizning mehmonlari bo'lsa, o'ng tarafda qizil pastak tugmasi bor, shuni bir marta bosib bizga obuna bo'lasizlar. Shunda biz chiqarib bor ekan, biz kirgizib bor ekan videolarni birinchilardan ko'rishga nazar bo'lasiz. Hurmatli o'g'lanlar, qo'zilarga o'zlaringiz bitta kommentariyada kutib qolamiz. O'z fikrlaringizni bildirib qoldirib ketasizlar. Agar qo'zilar qayda o'ta? Kattalaridan kelsa, agar qo'zilar mana. Yemga tayyorlaridan kelsa mana kattalar. Qurbon aytgan so'zlar yo'q. Kecha moshidan tushgan jarayonlarni ham sizlarga video qilib kanalimizga tashlaganmiz, ko'rganlar bo'lsa, mana. Qo'zilar nima deyapti, agar? Haqiqiy sifat ishqibozlariga. Ikki tish bo'y o'ylaydi, agar. Ikki tish emas bular, agar. 5 oy, 6 oylik qo'zilar bular. Elbek bo'ylari ham keyin baland nihoyatda 75 dan baland bo'y. 75 ingdan keladi. 75. Ashlar uzunligi ham 80-85 chiqaradi uzunlik. Qo'yvoringlar. Soni nechta birinchi parti? Nechta parti ko'rsatamiz degan? 35-da qo'chqor. Ha, siz qo'zini ham shu yoringa oldingiz. Nechta parti ko'rsatamiz? 2 parti Elbek. 2 parti ko'rsatamiz-da. Mana. Ashlarni tut-tutda yem berib tursa Elbek Qur'on aytgan bo'laveradi Elbek. Bir dona. Ha. Lakni bosib beringlar. Qo'zilarga kelaman. O'zini ham olsa tanlab qilaman. Havas qilganlar bo'lsa birdan like bosib akalar o'zingiz. Bunday muqayyan nasl boblar. Ha, shularni endi naslga tayyorlasa ham zo'r bo'ladi. Endi to'llar, to'shlar toza ekanini qo'ylar, urug' toza ekanini. Mana shuni o'tta yana chiqinchash o'tta deb qo'zin. Ha, shunmas tilab ketdi. Kecha katta qo'chqorlar yo'shib ketdi, qarang. Buni o'zi ushlab ko'rsatamiz. Kattalarni ham ko'rsatamizmi kattalarni? Qo'qona Elbek salom. Kecha kelganlarni hozirgina charchoq chiqsin Elbek ular. Ular kelishaveradi ularga. Kelishaveradi telefon qilib. Yana ularning kasovlar chiqqandan keyin syomkasini qilar ekanmiz. Qiziqqanlar bo'lsa kelib, narxini kelisha olishlar mumkin. Buni soni agar 35 bosh ekan. Hammasi qo'chqora solig'i yo'qmi? Qo'chqor, qo'chqor solig'i yo'q Elbek. Solig'i yo'q, hammasi qo'chqor ekan. Ularni ko'rsating. Hammasi ayiq-ayiq qo'zilar. Qo'mpon Elbek. Ayiq bilan birga yurgan qo'zilar. Qasi yo'q, ikki qarovchi. Haladan bitta olib tashlayman degan obunachilarimizga tavsiya qilib qo'yamiz akalar. Maza qilib boqadigan variantlar qani. Ye, hali etni ham qismaymiz Elbek qo'y qo'zilar hammasi. 4 oy, 5 oy bitta joyda turib, yemayotgan qo'y o'xshab ketdi. O'shaqa Elbek. Ota-onasi o'zi katta qo'ylardi Elbek, o'sha hisobiga qo'ylarni qo'yib ketgan. Shunga qo'yib ketgan. O'shaqa. Uzunligi. Uzunliklari o'ta uzunligi. Ular bir tekkiz yaxshi qo'zi Elbek. Tashlanadi qaraylik. Mashina 4-inchi mashq qo'zini. Hammasi bir-biridan ajratsa ko'rinyapti. Ajratsa ko'rinib qoladi-da mana. Ko'ryapsizmi? Men kichigam 70 plus bo'lsa kerak bu, ha? Ha, 70 plus endi hali nima bo'lsa bo'ladi. O'ptimalini olib 75 ga hisobini olaveradi Elbek. Bo'y bastin. Ko'r. Bemalol shu 70 dan 75 plusgacha hisoblab olaveradi. Ha, plusgacha hisoblab olaveradi. Dastlabki xizmatlar ham qatgacha qilib beramiz bularga. Dastlabkasi Elbek, mana shu 35 tani bitta olibsiz, Samarqandga yetkazib. Ana shu yerda yuraversin bitta. Samarqand. Bir xillama yurishni ham bitta ko'rsataylik mana. Piyuralarini qaranglar bularni. Samarqandgacha hammasini olganingiz 700 berasizlar, ha? Ha, 700 beraman. Oldi Elbek misol, qo'zi umuman yukiga, vesiga to'g'ri kelmas. Mana hozir Elbek to'g'ri kelyapti narxi. Narxiga yukiga ham hozir qo'zi ham. Ne desiz, misol hozir mana shu qo'zilar 25 kilodan Elbek go'shi ham bor endi. Buni go'shi? Ha, misol uchun qo'zi boqayotgan odamlar, qo'zi olayotgan odamlar o'zi cho'pi yaxshi biladi. Ne, qo'zining jussasi chopdi misol. Hali 2 yashar qo'ydi, yoshiga yoshida emas, qo'zi yo'q. O'zi chopda bo'lib ketgan qo'zilar endi. Yem bersa, hali paziga qo'ylar, yem berdim unchalik bo'ladi akalar. Yem yemagan holati shunaqa. Nima yetsang, to'rti zo'r. Ko'chati toza keladi. Shu hisobiga. Bejori ko'p gapir. Kelajagi yaxshi narsa-da. Bejori ko'p gapirmaymiz. Yaxshi qo'y olishaversin. Yaxshi narsa hech qachon ko'chada qolmaydi endi. Yaxshi narsa hech qachon ko'chada qolmaydi. Olishni bo'g'ir, hurmatli obunachilar. Keyinni ham o'ylab, yaxshi narsa o'zlar ham ko'rsatasiz. Pachka nima? Pachka deydim endi. Xo'p, endi buni
donaga dastlab kela qatgacha. Donaga ham qilib beraveramiz Samarqandgacha. Endi 5ta, 5ta, 10ta olasiz. Yaxshi ko'rinmayapti. 5ta, 10ta oladigan bo'lsa donaga ham qilib beraveramiz. Mana shu yerda yursa tekizlik otta kichikdan obunachilar bilib oladi-da. Mana qayda boryapsiz hozir. Bo'lmas narxini kelishaylik, 35 tani bitta joy keyingi partiyalarni ham ko'rsatishimiz kerak obunachilar. Narxi yana elbi standartali 23 tan qo'yaylik deyapti o'zi. Mayli 22 dan o'tib beraylik, 35 tasini hammasini olasizlar. 22 dan o'tib berasiz. 22 dan o'tib beraylik, mayli. Uyda hozir kirib ko'ring. 200 ta, 300 ta qo'yib turibdi. Yengilar qilib sotinglar buni. Yengilatinglar, ichkarida qo'y serobdi-ku. 26 deb berildi. Yo'q, qo'zilarga nechtadan narx qo'ysam arzadigan qo'zi ekan, baribir narxini yengil qo'ysa bitta odam bitta joyga baraka qiladi. Hammasi qo'zilarni o'zini elib joyida bermaydi 26, 27 dan mana shu qo'zilarni elib. 3.5 millionlik ishga qo'ydi ham solishtirishaveradi, qo'ydi. 100 ta. Otdan chiqib ketdi. Mana endi ko'rsatdim. Qanchadan qilib beramiz obunachilar? Hammasini bitta joyga olgan yangi. Yangi qilib narxini 21.5 dan berasiz. Bo'pti. 21.5 dan o'tib beraman. O'pdim olganingizga. O'pdim olsa 21.5 dan 35 tasini bitta joyga olibdi. Endi Samarqandgacha dastavkasini qilib beraman. Samarqandgacha. Hali bitishlari ham kerak, o'lmaydi. 15 tasini, 20 tasini olsa yetadi, men yozishapti. Kommentariyaga keldi. Hop, o'sha joyga. Shuna kerak mana, o'zi qo'zib beraman. Ha, mana ko'rsatdim. Ana baqa 17-17-dan 30 endi 17-18-dan. Ana olib ketishaveradi. 21.5-dan olib ketishaveradi. Endi hali ko'pchi nima desa bo'ladi hali. O'zi hammasi bir tekis yaxshi. Zo'rini olaylik endi. Tanlab olsa ozmoz qo'shiladi endi. O'zim tanlab chiqarib bersam ichidan 10 ta ozmoz o'taman endi. O'taman. Kelishamiz lekin misol uchun mana shuncha qo'y ko'ryapsiz mana. Qayerdan nuqta qilmaylik obunachilar 21 dan qilib beraylik hammasini o'zingiz. 21. O'zi 22 dan ham arzon narx. Mayli siz obunachilaringiz 21 dan bo'pti. O'tgan safar 24 dan chiqargan qo'zilaringni ancha katta yeganlar. Endi tan olish kerak-da buni obunachilar ham tomosha qilib turibdi. Bunaqa men kelgan narxiga qarab turib jicha foyda qo'yib chiqaraman endi. Misol mashq qo'zini 1 milliondan bersa 11 dan chiqaraman endi. Narx tushib qoldi to'zanchi. Narx endi misol yaxshi qo'zining narxi bo'lib tushmaydi elbi. Naqata tushunish kerak-da buni. Yaxshi narsaning narxi hech qachon tushmaydi. Lekin kelishi narxi o'zgarishi mumkin. Misol uchun 100 ming bir xilga mahal balandroq kelishi mumkin, 100 ming arzonroq kelishi mumkin. Kelgan narxi yengil keldi, yengil chiqaryapman endi. Mayli telefon qilasiz mana. Qo'zlarni ko'rsating hozir. Elbi, qo'zlar hammasi arziydi. Qo'zlar qani? Lekin 10 ta, 15 ta, 20 ta tanlab oladiganlarga qo'shiladi samasa qo'y. Bo'pti 21 dan ketaveradi ha, bitta joy olish. 21 dan berdim. Endi og'zingizdan chiqishiga bergan. Hurmatli obunachilar, tavsiya qilamiz lekin aka qo'zilar 2 million 100 ismdan aka. Bu qo'zilar qani? 2 yashar Qo'chqorda damini berib yuboradigan qo'zilar. Shuyana. Kelajagingiz o'rnansin. Aka tavsiya qilamiz, ekran nomer telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasizlar, keyingi partiyalarga yuramiz bo'lmasa. Like bosib turinglar. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga akalar kashdan so'raganlarga akalar mana kashdan variantlarini ajratib qo'ydik. Kashdan, toza kashdanlardan ajratib qo'ydik. Kashdan. Hammasi kashdan ekan. Hammasi kashdan. Bular mana. Bular bitta qo'rani qo'yib, ularni ham soni 35 ta elbi. Ha? Mana o'zi dumbalaridan tular qani ko'rasizmi? Dumbalarini qorayib. Elbi? Hammasi tular qo'yib. Bo'ynidan, dumbasidan tulayotgan. Hali 6 oylik bo'lmasdan qo'zi tulab ketdi. Endi yomon suv qorayib yomon qo'zilar. 5 oylik atrofida o'sa keladi. Ha, 5 oylik elbi. 5 oylik pilmus bularni. Mana. Hay. Dumbani tikka dumba. Hammasi. Hammasi dumbasi tikka. Mana qo'zini shu, mana qo'zini. Shuni etirib qo'yanda eti ham nihoyatda semiz ekan. Qattiq. Mana elbi. Sifatlari o'tadi. Bular ham aloq darajada deydi-ku. Qo'li yengiroq odamlar, mana qo'zini shu, tashlandi. Bular misol uchun cho'ntagi yupqaroq odamlar mana mana shularda elbi ehsonga qurbonlikqa so'ysa bo'laveradi elbi. Ha qurbonlik. Yoshi. Ha yoshi, oyi hamma yo'g'i to'g'ri kelaveradi endi. Shuna qo'zlar ham dumbalik so'radi, dumbaliklar ham. Mana kelib pulim olib qo'yganman. Bu ham bura ham mana ko'ryapsiz elbi, ichida kichigi yo'q. Nimaga o'zi? Ha. Men sartirib qilib o'zim maydasini olib qolaman o'zi endi. Hali bir xil kelib, misol telefon qilsa 10 tasini sotdim, 25 tasi turibdi. Sizlar kattasi sotilibdi-yu deydi-yu. Unaqa emas endi.
Qo'zlar hammasi mana bu qo'zlag'an etini semiz mana. Badanlari semiz ekan qatta qo'zlarning. Agar jullarini olib qo'ysalar ham biladi, o'sh kirsinda yaltillab chiqadi. Sen jundan mana mana. Mana mana. Bular tikilgan. Bular tikilgan. Hamidbek intervyu qo'zlar. Mash qo'zi ham go'zal ekan. Tortinglar. Bular. Bular. Kallasini qo'zlar. O'zim olib chiqib berasizlar. Kallasini. Qanaqa? Bilasiz, ko'ryapsizlar? Rangli. Oldan tulayib ketyapti o'zi. Bir daha öyle bilen yani yürüyüşten aşağı katta görsete. Haydi. 35 tane bilen son ha? 35 tane bilen. Başka bir polvana geldi değil mi? Şu kutu yok oraya. Haydi. Bir an 35 tane nereye gidelim 35 tane. Kaç saatimiz yoksa kutu okulun nereye gelişe uğraşsın. İki oğunu bitti arası sen maile. Elbette iki oğuyan birbirine fark ele uğradı. 70 tane geldi o parka ödülü. 35 tane. Top benim de bülerde. Narkını ne vereyim ki bu nesil? Hamasını. Bir de çok yol edin öyle ki. Haydi yan şaka. Yayıp yayıp haydi yente yayıp oralarını kürse feyle kuzunu. Ha toplam oluyor çünkü künü sıktı. Haydi yan şaka. Oralarını yor yor kürse feyle. Maydası bor içi de boş kalıyor öyle işte. Maydası yok öyle. Kuzun hamasını bırakırlar ya kuzunu. Vazzak sağlık kuzular. Top narkını ayıtayım mı mısın? Narxi 2,100,000 dan. 2,100,000 narxlar bilan bir xil bo'lyapti. Narxlar bilan bir xil kelmay o'zi. Katta kichilgan. Ularni ham bo'yi 75 keldi. Bularga o'tamiz. Mayli, Elbek. Telefon qilsa o'tib beraman. O'pdim. Ular bo'ladigan aytaman. 2 dan bo'lsa 35 tasini beramiz, Elbek. 70,000. Tanlab olishni 21 dan beramiz buni. Tanlab olishni 21 dan. Tanlab olishni 2,100,000 dan tanlab olish o'radi. 10 tami, 20 tami, 15 tami, 8 tami farqi yo'q edi. Kallalarini, kallalarini. O'zim ichidan 5 ta mayli chiqarib beraman, Elbek. 1,900,000 dan chiqarib beraman, Elbek. O'zim chiqarib beraman ichidan. Ha. O'pdim 35 tasini bir joyga olsa 2,000,000 dan dastavkasini qilib uylarga yuborib beraman. Uylar bo'lsa bo'ldi. Ko'rsating mana qo'zilar hammasi. 2,000,000 so'mdan hammasi bir joyga. Oxirgi narxi meni shu. Shu endi oxirgi narxi. Oxirgi narxi 2,000,000 so'mdan ekan. Hozir endi o'zi 21 dan edi. Endi hozir narigi qo'zilarni ham 21 dan, buni ham 21 dan biz. Ya'ni uchun mayli 100,000 so'mdan o'tib beraman 2,000,000 dan endi. 2,000,000. Telefon qilib oldim deysa jo'natib yuboraman endi. Telefon qilsa ozgina hayron qilaylik bularga. Elbek, hayır kalediyom bomayapta, o'zi elbek. Optim olaydi yollar yelim aslında. Optim, 2,000,000'dan iyiler. Az gün olsaydı otu vereyim, telefon kıyana. Ben hayrı iyi otu veremem, mail. Uzun ayeti, ha. Misal, ne kabul etti elbek, ben hayrı iyi otu veremiz, mail. Diyap biz o, ayet yanımız, bopamazdım. Telefon kuturup, kançadan otarsın, değilse misal için. Ha, bu olayım, mail, 1,000,000 kem vereyim, mail. Sonra 20,000'den otu vereyim, mail. Siz 20,000'den halas mı? 100,000'den, 200,000'den sonra varış yaptı. Ona kabaz elbek. Biz bo'ladigan narxini qo'yapmiz buni. Optim. Optim oladigan odamga bo'ladigan narxini. Hali olsa 100 ming qo'shiladi. Hali olsa 100 ming qo'shiladi endi. Nimaga? Bir tek. Hali olsa o'zlar chiqarsa 100 ming. Ha, o'zimiz chiqarib beramiz 5 tasini, 5 ta endi. O'zimiz chiqarib beramiz 1,900,000 dan chiqarib beramiz. Lekin akalar hisorigan, toza hisor, rang boshlaridan akalar ranglari toza akalar. Hech qanday toza narsalar olib kelishibdi. Tavsiya qilamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex tumani oldiga kelib, mana shu qo'ylarimizga egasi bo'lishingiz mumkin. Telefon qilsangiz, dastlabki xizmatlar O'zbekiston bo'ylab yetib berishadi. 2,000,000 so'mdan akala telefon qilsangiz, xarid qilib berishadi, xudo xolasa. Shu yerga kelib so'rashni qilsangiz, yana o'tib berishar ekan. Sog' bo'yinglar, salomat bo'yinglar, keyingi siyomkalarda ko'rishib qolamiz. Sizlarni tortib olamiz.